Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ichki yonuv dvigatellari fanidan navbatdagi gaz taqsimlash mexanizmi, gaz taqsimlash mexanizmi vazifasi va tuzilishi mavzusidagi video ma'ruzamizni boshlaymiz. Video ma'ruzamiz rejasi 3 qismdan iborat. Birinchisi dizel gaz taqsimlash mexanizmlari. İkincisi gaz taqsimlash mexanizmining konstruktiv sxemalari. Uchinchisi gaz taqsimlash mexanizmi tuzilishi. Tayanç söz ve ibaralar. Gaz taksimlaş mexanizmi, klapan, ştanga, turtkiç, taksimlaş vali, gaz taksimlaş fazaları, silindir qopqağı, hava ortaqligi koeffitsiyenti. Foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati. Birinci rejamiz dizel gaz taksimlaş mexanizmlari. Gaz taksimlaş mexanizmlari silindirga havoni tushirish va qayta ishlangan gazni chiqarishni boshqarish uchun xizmat qiladi. Gaz taqsimlash mexanizmlari quyidagilarni ta'minlashi kerak. A. Yonish mahsulotlaridan silindrni yaxshi tozalashni ta'minlashi. B. Toza havo bilan silindrni yaxshi to'ldira olishi. V. Ishda ishonchli bo'lishi kerak. Silindrni tozalash va to'ldirishning mukammalligi asosan gaz taqsimlash organlarining o'tish kesimi, maydoni hamda ularni ochish davomiyligiga bog'liq. Gaz taqsimlash mexanizmlari organlarining o'tuvchi kesimlari miqdori silindr o'lchami bilan cheklangan. Ularni ochish vaqti esa dizelga bog'liq bo'ladi. Katta dinamik kuchlar bilan yuklangan issiq gazlar ta'siri ostida bo'lgan ham klapan va zalotnik mexanizmlari ish sharoiti juda og'ir sanaladi. Bunda moylash, sovutish, shuningdek gaz taqsimlash mexanizmlarining eng ko'p yuklamaga ega bo'ladigan elementlari materiallarini tanlash katta ahamiyatga ega. Ichki yonuv dvigatellarida taqsimlash klapani, klapanli va aralash gaz taqsimlash qo'llaniladi. Taqsimlovchi klapan bilan gazni taqsimlash. Taqsimlovchi klapan bilan gazni taqsimlash izchil harakatlanuvchi va aylanuvchi klapan, shuningdek murakkab harakatni amalga oshiruvchi klapan bilan bajariladi. Gaz taqsimlash klapanlarining quyidagi turlari mavjud. A. Ko'ndalang yoriqli gaz almashinuvining tegishli sirtmoq sxemasi bo'ladi. B. Yoriqli gaz almashinuvining tegishli to'g'ri nuqtali klapan yoriqli sxemasi aralash gaz taqsimlash. V. To'g'ri nuqtali yoriqli qarama-qarshi harakatlanuvchi porshenga ega bo'lgan 2 takli dvigatelning gaz almashinuvining tegishli to'g'ri nuqtali sxemasi aylanuvchi yassi klapanli. D. Aylanuvchi silindrik klapanli. Gaz taqsimlash klapanlari quyidagilarni ta'minlashi kerak. Birinchisi, havo va qayta ishlangan gazlar uchun katta o'tish kesimlari. 2. Past darajadagi shovqin. 3. O'tkazgich detallardagi kichik dinamik yuklama. 4. Detallarning minimal miqdori, konstruksiyasining oddiyligi. Bularning barchasi tirsakli valning katta aylanish chastotasida gaz taqsimlash mexanizmining ishlash imkoniyatini beradi. Gaz taqsimlash klapanlari kamchiliklariga quyidagilar kiradi. Sifatli mustahkamlikni ta'minlash qiyinligi, mexanizmning alohida detallarini sovutish qiyinligi, mexanizm detallarini moylash qiyinligi va natijada ularning eskirishi, demak, oshishi. Klapanli gaz taqsimlash mexanizmlarining gaz almashinuv organlari sxemalariga ega 2 taktli ichki yonuv dvigatellarida porshen, havo bilan tozalovchi va chiqaruvchi oyna muhim sanaladi. Gaz almashinuvining to'g'ri nuqtali klapan sxemasiga ega dvigatelda porshen, tozalovchi oyna va klapanlar asosiy sanaladi. Bunda chiqarish klapanlar orqali amalga oshiriladi. Ikkinchi reja gaz taqsimlash mexanizmining konstruktiv sxemalari. Gaz taqsimlash fazalari. Ish siklini bajarish uchun kengayish jarayoni tugallanganidan keyin silindrdan yonish hosilalarini chiqarib tashlash va navbatda siklni yoqilg'ining to'liq yonishini ta'minlash uchun silindrni toza havo bilan to'ldirish zarur. Silindrni tozalash va to'ldirish gaz almashinuv jarayonlari hisoblanib, ular davomliligi gaz taqsimlash fazalari, ya'ni chiqarish va kiritish organlarining darcha yoki klapanlar ochilish va yopilish momentlari hisoblanadi. Birinchi rasmda 4 takli dizelning gaz taqsimlash fazalari diagrammasi keltirilgan. Gaz almashinuv davri o'z ichiga quyidagilarni oladi. Birinchi rasmga e'tibor qilamiz. Erkin chiqarish 5-7.
Çıkarış 7, 8. Töldürüş 8, 7 ve koşumça zariyatlaş 7, 2. Bir vaxtning o'zida ham kiritiş, ham çıkarış klapınları açılgan, klapınlarının tosiliş davri, çıkarış ve töldürüş fazaları üstüge hava bulan puflap tozalaş fazası ham tuşadı. Yani 1, 1. Gaz almaşını davri, davomiyligini kiritiş ve çıkarış taktlaridan uzunroq, çünkü çıkarış klapınları pastki çekken noktadan, demek F4 burçakka ertaroq açıladı. Kiritiş klapınları ise pastki çekken noktadan, demek F3 burçakka keçiroq açıladı. Gaz almashinuvining umumiy davomligi tirsakli val burilishining 400-520 gradus burchagiga to'g'ri keladi. Chiqarish jarayonini ikki davrga bo'linadi. 5-7 erkin yoki kritikdan avvalgi chiqarish davri, 7-8 majburiy yoki kritikdan keyingi chiqarish davri. 1B klapanlarning to'silish davrida navdu receiveri RC, silindr RC va çıkarış kollektoridagi RG bosimlar nisbatiga bog'liq ravishda silindrda havo bilan puflab tozalash, 2 karra çıkarış ve 2 karra to'ldirish jarayonlari yuz berishi mumkin. Bunda RC katta RTC va U katta RG dan bo'lganida silindr havo yordamida puflab tozalanadi. İki takli dvigatelda gaz almashinuv jarayonlari tirsakli valning 120-150 gradus burilishida kechib, gaz chiqarish jarayoni va siqilish yurishining bir qismini egallaydilar. Erkin chiqarish darchalarining ochilishidan to kiritish darchalarining ochilish momentiga qadar kechadi. 4 va 5 oralig'ida. 4 takli dizellarga nisbatan gaz almashinuv jarayonlari qator prinsipial farqlarga ega. Gaz almashinuv vaqti 2,5-3,5 marta kam. 4 takli dizeldagiga nisbatan 2,5-3,5 barobar, demak qisqa. Porsche'ning sifatli gaz almashinuvi tashkil etilishini osonlashtiradigan nasos yurish yo'llari yo'qligi, chiqarish va to'ldirish jarayonlarining kattagina qismi bir vaqtning o'zida kechib, bu ishlatilgan gazlarning havo bilan aralashishiga ko'maklashadi. Ikkinchi rasmga e'tibor qilamiz. 2 takli dizelning gaz taqsimlash fazalari diagrammasi. Çıkarış ve töldürüş jarayonlarının kattagina kısmı bir vaxtning özüde keçip, bu işletilgen gazlarının hava bulan aralaşışıga kömekleşadı. Kursatılgan farklar neticesi de iki takli dizillerinin gaz almashinuvi jarayonlarının keçişi sıfatı ancagina past bulup, kolluq gazlar koeffitsiyentinin bir münce yukarı kıymatları, demek sigma 0,104'dan 0,09 geçe ham şundan dalolat beradi. Üçüncü rejamız dizel gaz taksimlaş mekanizmi tuzuluşu. Gaz taksimlaş mekanizmi tuzuluşunu D49 dizeli gaz taksimlaş mekanizmi misolu da korup çıkamız. Taksimlaş mekanizmi latokı, taksimlaş valını va yuqori bosimli yoqilg'i nasoslarini joylashtirishga xizmat qiladi. U silindrlar blokiga o'rnatilgan. Latok bolt va shpilkalar bilan qotirilgan ikkita qismdan iborat. Taqsimlash vali ikkita ajraladigan alyuminiy pochivniklarda aylanadi. Birinchi pochivnik taqsimlash valini tayanch gardish o'qi ko'chishidan saqlaydi. U latokka shtift bilan tayanch pochivniklari esa fiksator orqali mahkamlangan. Taqsimlash vali harakatini yoqilg'i nasoslari plunjeriga, shuningdek silindr qopqog'i klapanlariga, richaglar va shtangalar vositasida uzatadi. Lotok reduksion klapan joylashtirilgan old tomondan qopqoq bilan berkitilgan. Reduksion klapan 0,125 plus 0,103 megapascal yoki 2,5 plus 0,13 kilogram taksim santimetre kvadrat bosimga sozlab qo'yilgan. Moy klapandan oqib o'tib, lotok kanallari bo'ylab tarqaladi.
moy dizelinin moy sistemasi naylari va stutseridan reduksiyon klapan bo'shlig'iga, keyin esa kanalga kiradi. Moy kanaldan butun kanal bo'ylab tarqaladi. Taqsimlash vali podshimniklarni moylash, yoqilg'i nasoslari turtkichlarini moylash, taqsimlash vali va ventilyator uzatmalarini moylash, latok va boltlar orasi richagning tegib turuvchi yuzasi va roliklarini, shuningdek gidrotalkater richagi tuynugi orqali shtanga ajraladigan qismlarni moylashlar amalga oshadi. Moy latok oynasi orqali silindr qopqoqlari naylariga oqadi, keyin esa dizel karteriga tushadi. Demak, hurmatli talabalar, shuning bilan bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetib qoldi. Video darsimiz so'ngida nazorat savollari berilgan. Siz ularga javob berib, o'z bilimlaringizni sinashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bilim olishdan hech ham charchamang.